Faraz qilishga urinib ko'ring. Osiyo kinosi dovrug'ini dunyolarga taratgan mashhur aktyor Jeki Chan bilan suhbat uyushtirishni Mashal radiosi muxbiriga topshirishsa. Jeki Chan, konnichiwa. Iyo, assalomu alaykum. O'zbekchani bilasizmi? Bilaman. Jeki Chan, kursimiz uchun sizga blitz savollarim bor. Xo'sh, Jeki Chan, Yaponiya poytaxti? Tokio. Qishloqda hozir? Tokio. Ikkinchi savolim. Jeki Chan, mana yaxshi ko'rgan hind aktyoringiz. Amitabh Bachchan. O'zbek aktyori. Madya Qimmatchan. Aktrisangiz. Shahzoda Matchan. Yozuvchingiz. Omon Matchan. Yaxshi. Uchinchi savolimiz, Jeki Chan. Mana sizni o'quvchini nima deydi? Ha, o'quvchini? Taka. O'qituvchinichi? Ota Taka. Yaxshi. Jeki Chan, bitta xitoycha ashulalardan eshitaylikchi. Chokko. Masha vasha vaya. Shukku masha vaya. O, buni o'zbekchasi qanaqa? Chaqir. Shahlo opang qani? Laylo. Xo'sh, Jeki Chan, uchinchi savolim mana. Siz kung fu bilan shug'ullanasiz. Shu bitta usullarni sizdan bitta ko'rsatingchi. Masalan, kuchli odam kelib qolsa, o'sha turna usulidan shundoq qilib ko'ziga qo'lini tiqib olaman yoki aylanib o'tib turib, ko'ziga qo'lini tiqib olasiz. Siz bilan Jeki Chan bo'ldi. Siz bilan uka chan bo'ldi. Kirib keldi tuman. Tanamay, kulumay, sakinaday gözlerimday. Yana bir bora oilaviy mavzuga murojaat qilamiz. Zamonaviy. Yo'q. O'ta zamonaviy er. Hep bo'ldi-ye. Jonimga tegdi. Nuqul kir yuvaman, dazmol qilaman, ovqat qilaman. Ketaman bugundan boshlab. Ketasiz. Ha. Hozir ham ketasiz-a? Ha, ketaman. O'tib ketavering. Lekin sizga olib bergan ko'ynagimni yechib keting. Mana ol ko'ynagingni, o'zingga ber. Telefonni ham tashlab keting. Mana ol telefoningni ham ol. Ali kalitni ham tashlab keting mashinani. Sovg'a edi-yu kalit. Mana adam olib berganlar u mashinani. Mana kalit, mana shim. Qo'lingizdagi soatni ham yechib keting. Soat? Mana soat. Yechib keting, yechib keting. Bo'ldi endi ketavering. Tursiyda bo'lsa ham ketamanmi? Olda chakib ketaman. Ey, ey, zajigalkani ham tez joyiga qo'yib qo'y. Yo'q, olay, maylimi? Davay, davay. Ol zajigalka. Xotin. Qo'rqib ketding-a? Shu bo'lib ketdi. Kiyimlaring qani kiyimlaring? Mana buni ham oling, davay. Bo'ldi, bo'ldi. Men hozir